Şveçaryalık Joachim Curtis ve Adrian Chandiregger isimli fotograflar bana 3 yıldırki tarihi vakiyalar yoki hodisalarni uy sharoitida qanday suratga olish mumkinligini ommaga ko'rsatib kelmoqdalar. Ular olgan suratlar, masalan, Titanik yoki mashhur Loch Ness mahluqi kabilarni asl nusxasidan ajratib bo'lmaydi. Bu ikki azamat oldin miniaturani tayyorlaydi. Bunga esa uzog'i bilan bir hafta vaqt ketadi. Keyin esa ularni fototasmaga muhrlab, matbuotchilarga sotishadi yoki galereyada namoyish etishadi. Masalan, Everest cho'qqisiga yo'l nomli kichik asar, agar buni shunday deyish mumkin bo'lsa, juda qimmat narxga sotilganligi bilan diqqatga sazovordir. Oldiniga uni hech kim uy sharoitida miniatura yordamida suratga olinganini bilmagan. Joachim va Adrian hozirda yadroviy bombani portlashini suratga olish ustida ish olib borishyapti. Bu suratlar ham yaqin kunlarda gazetalarda paydo bo'lib qolsa ajab emas.